Pastlashish oldin ovqat yemaslik kerak, chunki tiklanish jarayonimiz sal pasayib qoladi, chunki biz uxlayotgan paytimizda organizm oshqozondagi oziq ovqatlarni hazm qilishga energiya sarflaydi, uyqumiz chuqur bo'lmaydi. Chuqur uyqu bo'lishi uchun va yaxshi tiklanishimiz uchun oshqozonimiz bo'sh bo'lishi kerak, energiyani o'shanga sarflamaslik kerak organizm. Bo'lmasam agar ovqat hazm qilishga sarflasa, birinchida yomon uxlaymiz, ikkinchida yomon tushlar ko'ramiz va uchinchida ertalab uyg'onganimizda разбитый bo'lib uyg'onamiz. Поэтому yotishdan oldin ovqat yemanglar, хотя бы 4 soat oldin ovqatlanishinglar kerak, keyin uxlashinglar kerak. O'shanda hammasi четкий bo'ladi. Man o'zim ham ikki mahal ovqatlanaman, завтрак bilan ужин. Shuni ham bir martalagacha qisqartirmoqchiman keyinchalik, kelajakda, xudo xohlasa. Buni ham o'zini sabablari bor. Qancha ko'p och yursak, shuncha sog'lom bo'lamiz va umrimizni uzoqlashtiramiz, chunki och yurgan paytimizda organizm hujayralari, sog'lom hujayralari o'lik va kasal hujayralarni yeydi, regeneratsiya bo'ladi, organizm yengillanadi, yosharadi. Kuch quvvat bo'lishi uchun ko'p ovqatlar kerak emas. Eng muhimi, bizani tanamizga kuch quvvat beradigan oziqalar bo'lsa bo'ldi. A u qaysi oziqalar? Quyosh tagida va oy nurlarini tagida o'sgan ko'katlar, sabzavotlar, yong'oqlar, крупа lar va hokazo, tabiiy mahsulotlar. O'shandan foydalansak, bir mahal ovqat yesak ham ma'mul yetadi.